Nima dedi? Jonim hiqildog'imga keldi. Qachon menga mehr bergansiz o'zi? U, sen ayol kishi bo'lib, bitta gapdan qolganmisan, ha? Sizda ham erkaklik g'ururi bormasin? Sizni zo'r tabib deb eshitganman. Nech pul siz beraman? Qanaqa yordam? Erimni zaharlamoqchi. Senga yordam beraman. Sen eringni birdaniga zaharlamasliging kerak. Shubha gumonlardan nari bo'lishing uchun. Chaychas. Bugun mehrim olsa. Ertaga meni o'tirishim bor. Oq ko'ylagimni dazmollab qo'yarsan. Xo'p bo'ladi. Men kech kelaman. Nima ovqat qilib qo'yib kelishsiz? Shokolad olgandim. Oching birga yeymiz. Mayli. Eringni hurmatlashing, sevishing, so'zini ikki qilmasliging va sabrli bo'lishing kerak. Sen dunyodagi eng yaxshi rafiqasan. Yigitligimda xuddi shunday turmush o'rtog'im bo'lishini orzu qilganman. Seni yaxshi ko'raman. Ha, o'ylanib qolding. Agar zaharingizni kuchini kesadigan biror nima bering, iltimos sizdan. Erim dunyodagi eng yaxshi umr yo'ldoshi. Xavotir olma. Men senga zahar bermadim. Senga berganlarim ziravorlar edi. Aslida seni tiling zahar.